Qoplanib tenda tepasi. Endi Masjidda yana bitta yursalar. nasib bo'ladimi? Duo qilib qo'ying, ona bobo, duo qilib. Qilamiz. Amin. Uzoq yillar. Yurtimizga Amin. Bolalarni umrlari sizlar uzun bo'lsin, bolalari bosh bo'lsin. Qayda bo'lsa Allohni parvog'ida bo'lsin. Bolalar dard ko'rmasin, ular yora bo'lsin. Zurriyatlar o'zlariga yaxshi insonlar bo'lsin, nasib bo'ladi. Allohu akbar. Mana eng bo'lmag'ir usta ana shu. Ha, Bahodirga tashlavordim Toshkentga. ha, Toshkentga ketadi bular. Ustaga ustaga ustaga. Meni bular g'ajibda. Jinday bo'lmay Umaraka ishlamasangiz ham ishlaganda yo'q turavering. Şeyda ustaga burga. Ha, shaydami? Ha, oz qolibdi mana.